maske çireyle başka qaytarilmaydi bu işler. Halol yo'l bilan pul topamaydi. Sud qarshisida qilgan qilmishidan pushaymonligini aytayotgan ushbu shaxs avval ham ana shunday imkoniyat so'ragan edi. Chin ko'ngildan pushaymonligi avval bunday ishga qo'l urmaganligi va keltirilgan zararni qoplaganligi sababli sud tomonidan unga yengillik berilib, jazodan ozod etilgan. Bugun esa u avvalgi xatosidan qolaversa berilgan imkoniyatdan oqilona foydalanish o'rniga yana jinoyatga qo'l urdi. Ma'lumotlarga ko'ra, u qarovsiz qoldirilgan avtomobildagi qo'l telefoni hamda boshqa hududda shu kabi nazoratsiz qoldirilgan qurollarni olib voqea joyidan yashiringan. Qo'lga kiritgan buyumlarni sotish rejasini qilgan ushbu shaxs o'ylaganlari amalga oshmay, tezkor guruh xodimlari tomonidan qo'lga olingan va yana sud zaliga olib kelingan. Motorola orqasidan perforator, drill sumkada turgan ekan, shuni oldim. Keyin Damas'dan eshigi ochiq turgan ekan, telefon turgan ekan. Jinoyat ishlari bo'yicha Qo'qon shahar sudi binosida yana qayta jinoyatga qo'l urgan. Otasining yuzini ikkinchi marotaba ham yerga qaratgan, o'ziga to'g'ri xulosa chiqarmagan shaxsga nisbatan sud hukmi o'qildi. Sud jinoyat hujjatlarini atroflicha ko'rib chiqib, guvohlarni, sudlanuvchini, jabrlanuvchini ko'rsatmalarini eshitib, garchi sudlanuvchi tomonidan yetkazilgan zararlar qoplangan bo'lsa-da, jabrlanuvchilarga da'vosi yo'qligini, yengilroq jazo berishini so'ragan bo'lsa-da, lekin sud uni ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanmagan taqdirda muqaddam sodir etgan jinoyatlarda javobgarlikdan ozod qilingan bo'lsa-da o'ziga tegishli xulosa chiqarmagan, shu sababli uni jamiyatdan ajratmagan holda axloqan tuzatish mumkin emasligi xulosaga kelib, unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-3-qism A bandi bilan jabrlanuvchilarda da'vosi yo'qligi, oilaviy sharoiti, ikki nafar voyaga yetmagan farzandi borligini inobatga olib 57-chi moddasini qo'llab 2 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinladi hamda unga nisbatan qo'llanilgan tilxat ehtiyot chorasi o'zgartirilib, sud zalida qamoqqa olindi. Qo'lga taqilgan kishan yigit kishining ko'zlaridan oqayotgan ko'z yosh o'ylaymizki, panjara ortida xulosa qilishga va qaytib jinoyat yo'liga kirmaslikka sabab bo'ladi. Bugun Muhayyam Elqo'ziyev va Ilhom Rahmonov, Farg'ona.